Alaykum assalom va rahmat. Xush kelibsiz. Ayyomlar muborak bo'lsin. Inshaalloh sizlarga ham. Aka, savol javoblarimiz shundan iborat. Qanaqa turdagi moshinalarni ko'proq siz qaraysiz? Uka, chaqirganingiz uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Men faqat корейский Honda'lardan Fit qarayman. Endi ko'proq bizda корейский benzin, faqat dizel emas. Shu motor коробка qaraymiz. Ходовойda ham ancha muncha qilamiz, lekin главный biz ishimiz motor коробкаdan iborat. Корейский, yana boshqa японский, qaysi turdagilar? Японскийlardan faqat Fit. Faqat. И запчастьlarni o'zimiz sotamiz. Albatta qaraymiz, motor коробкаsini полный qaraymiz. Корейскийlardanchi? Корейскийlardan endi hammasini sanab berish shart emas, lekin полный корейский deganda hammasi kiradi. Endi hozirgi kunlarda Spark, Nurize, Elf, Kapiet, bu yog'i endi Matiz, Tico deganday. Shu Nurize deganlaringiz va Kapiet, shularda nimasi o'ladi ko'proq hozirgi kunda, masalan, sizga kelayotgan? Men ko'rayotgan faqat Nurizelardan коробкаlari o'lib kelyapti. Bular faqat 500-600 ming kilometr yurganlar. Buni u karisda ham yog'ini almashtirmaydi, filtrini almashtirmaydi. Filtr одноразовый, коробкаni ochib almashtirish kerak. Shu sababdan shular kelyapti hozir. Yani iloji boricha shular коробкаsi bilan ошибка kelyapti. Motor, masalan, 10 ta коробка kelsa, bitta, ikkita motor keladi. Motor ham shu changdan o'ladi. Главный коробка, коробкаni filtrini almashtirish kerak, и yog'ini almashtirish kerak. Agar yog'ma filtrini almashtirsangiz, коробкаngiz o'ta uzoqqa yetadi. Коробка o'zi масляный bo'ladi, kam o'ladigan narsa. Endi Katrilarga kelsak, Spark ikkilarga kelsak, bular variator bo'ladi. Bular 100 ming, 150 ming kilometrgacha yuradi. И плюс variator shu ремень бубликi tez o'ladi. Bularni yog'ini almashtirsangiz, almashtirmasangiz farqi yo'q, lekin bu albatta variator o'ladigan narsa. Hozirgi kunlarda Katriman, Spark ikkilarda bo'layotgan narsalar. Spark birdachi? Ha, Spark birda масляный коробка bo'ladi, uka. Ha, buni yog'ma filtrni almashtirib qo'yilsangiz, bu ancha kilometrga, 500-600 ming, почти millionga ham yetadigan коробкаlar bular bo'ladi. Sizga tanlov berilganda, o'sha qaysi birini tanlardingiz? Albatta масляный коробка tanlardim. Nimaga desangiz, uni пробегi uzoq yuradi, milliongacha yuradi. Variatorlar 200-300 mingda eng oshig'i o'ladi. Sabab bu ремень. Boshqa turdagi mashinalar yana qanday maslahat bera olasiz? Endi boshqa turdagi o'zi япошка eng zo'ri. Lekin bizda aholi ko'proq корейскийga intilganmiz, lekin корейский ham yaxshi mashina. Lekin главный япошка o'zi германский япошка mashinalar eng zo'rlari deb bilaman men. Siz o'yingizcha. Va gaz bilan benzinni farqi nimada, aka? Yo bo'lmasa gibridni uchalasini? Ha, masalan, hozir zamon gibrid talab qilyapti. Sabab neft qimmatligidan. O'shanga iloji boricha gibrid olgan yaxshi, ham tok, ham benzin. Shu. O'lishichi, buzilishichi? Buzilishi, masalan, gibridni batareykasi o'ladi. U ham qanchada, masalan, u bir 500 ming, 400 ming kilometrda o'lishni boshladi. Undan bittadan, ikkitadan batareykasi o'lishni boshladi, lekin million yurgani ham bor.